Mana bugun Abbos akamni qo'ralariga kelganmiz. Hoji aka, bir 5 dona bosib yuborasizmi deyman. Uka, bu qo'yni tushuni tushuntirib yuborasizmi? Aka, buni bo'yi 85. Hozir kurkayroq ekan, shunga sal o'tirib olyapti. Tish 4 tish. Oq yuz, Qirg'iziston, Bishkek shahridan qo'ylar. Kecha kechqurun tushgan. Mana akaxonlar Kattalari Bittalar bo'g'oz. olishaveradi. Ha, bittalar olishaveradi. Mana bo'g'ozlardan desa, desalar ham bo'g'ozlaridan bor. 4 tish, 6 tish. Tishlar 4 tish, 6 tish. Manzil Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Arzonchilik qishlog'i. Tepaqo'rg'onga kelgan odam qo'ysiz ketmaydi, akaxonlar. Kelib, xohlaganlaringni tanlab olib ketaverasizlar. Soni ko'p. Hammaga yetadi, cheklanmagan. Hammaga qo'y bor Tepaqo'rg'onda. Kelaveringlar, narxini kelishtirib beramiz. Gapirib qo'ying, aka.